Assalomu alaykum aka-ukalar, yaxshimisizlar? Sizlarga navbatdagi ishimizni taqdim etamiz. Jalaquduq tumanida barpo bo'lgan navesimizni ko'rishingiz mumkin. Konteyner profilidan qurilgan bu navesimizni sizlarga namoyish etamiz. O'zingizlarning fikringizni kommentariyada yozib qo'yaverasizlar. Telefon raqamlarimiz pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Firmalarimiz oralig'i 120 dan tashalgan, e'tibor berishinglar. 120 dan tashalgan firmalarimiz har bittasi. Ko'rishingiz mumkin. Konteyner profilidan qurilgan bu obyektimiz baquvvat va mustahkam, sifatli, eng muhimi arzon narxlarda qurib bitkazildi. Jalaquduq tumanida.